so'mi bor. O'zi ham suyunchisiga berib ketadi shu pulni. Nima qilasan o'g'irlik qilib? To'g'ri ish qilaylik. Telefoningni ber. Ber. Berarmikan? Beradi. Buni qara. Mana. Alo. Assalomu alaykum. Aka. Ha. Tashrif qog'ozingizdan oldim telefon nomeringizni. Sumka tushib qolgan ekan. Avtoturargohda. Ha. Taxminan ichida qancha puli bor? Ha? Ichida qancha puli bor aytingchi? Ha, 10 ming dollarga yaqin adashmasam. Ha, ha, so'mi ham bor. Aka, keling, biz shu yerda kutib turamiz sizni, xo'p? Xo'p. Xo'p. Xo'p, xo'p, xo'p. Ha, kelyapti. O'zi rozi bo'lib suyunchisini beradi. Berarmikan? Beradi, beradi, beradi. Endi yaxshi emasda birovni puliga hozir. Berarmikan? Beradi. Bunaqa odamlar qo'li ochiq saxiy boy bo'ladi. Tushundingmi? 10 ming dollarni ko'chada ko'tarib yurgan odam kichkina odam bo'lmaydi.